Men lem yubali min ayn iktasaba al-mala lem yubali Allahu min ayi babin adkhalahu an-nar. Kim mol dunyoni qayerdan topayotganiga parvo qilmasa, Alloh taolo ham u kishini dozoqning qaysi eshigidan kirgizishiga parvo qilmaydi deb so'zlarini davom ettirdilar. Alloh bundan asasin. Mo'min kishi yashash uchun yeydi azizlar. Yeyish uchun yashamaydi. Mo'min inson o'lib qolmaslik uchun yeydi. Yeyish uchun o'lmaydi. Bu nima degani desa, umrini aksar vaqtini dunyo to'plash bilan o'tkazmaydi. Balki yeydi, yeyish uchun harakat qiladi va bandaligini unutmaydi. Musulmonligini unutmaydi. Tijoratini qiladi, mayli, kasbini qiladi. Biror bir tadbirini qiladi, muallimlik qiladi, nima qilgan taqdirda ham kasbini qiladi. Buning maqsadi bitta, rizq topish uchun, ya'ni yeyish bolalarini rizqini qilish uchun. Lekin asosiy maqsadi faqat dunyo to'plash bo'lmaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shu uchun aytdilarki: "Ayyuhan nas, isma'u qawli va aqilu. Ta'allamunna anna kulla muslimin akhun lil muslimi wa anna al muslimina fala yahillu li imri'in min akhihi illa ma a'tahu an tibbi nafsin min." Ey odamlar, gaplarimga quloq soling va tushuning. Bilasizki, har bir musulmon musulmonga birodardir. Shunday ekan, kishiga birodari chin ko'ngildan rozi bo'lmagunicha uning moli halol bo'lmaydi deb hadislarda marhamat qildilar. Demak, biz hayotda dunyo to'playimiz sharti shu halollik bilan. U tijorat bo'ladimi, u biror bir kasb hunar orqasidan bo'ladimi, halol bilan bir insonni rozi qilib olamiz. Shuning uchun Alloh taolo o'rtalaringizda rozilik bilan deydi. An taradim minkum, ya'ni bir-birimizni rozi bo'ldi. Sotib olayotgan inson roziman deb pul beradi, sotayotgan inson sotayotgan narsasini rozi bo'ldim deb sotadi. Lekin buning aksi bo'lgan yo'l bor, u harom yo'l. Bir insonni norizo qilish, bir insonni aldash, bir insonni bilmadi deb uni mulkiga ega bo'lish. Ba'zida eshitib qolamiz, viloyatdan kelgan ekan, uxlatib yordim deydi. Bechora u sodda dehqon, pulini yig'ib kelgan, zo'r desa ishonadi, tushunadi, sivilizatsiyadan uzoq, ko'rmagan, ko'rganini yaxshi deb ushlab oladi-da, bu inson ham 10 so'mga sotayotgan narsasini qarasa bilmayapti, 15 so'mga sotib olaveradi. O'zi aslida 10 so'mga sotsa ham foydasi bor, lekin uning soddaligidan foydalanadi-da, o'zbekcha qilib aytganda quloqiga tepadi. Muhammad Rotib an-Nablusiy suhbatlarining birida aynan mana shunday qilib bir insonni aldab, uning yeriga ega bo'lgan insonni tamsil qilib aytib beradilar. Uchta odam sherik bo'ladi-da. Bir sodda insonni yerini sotib olishadi. U sodda inson bilmaydi. U sodda inson rosa aldashadi. Sen bu yerdan ko'chib ket, yaxshiroq joyda yasha, seni joying tashlandiq joy, biz bu yerda bir iloji bo'lsa bir molxona qilamiz, boshqa qilamiz deb aldab suldab haligi insonni o'zi yashab turgan, maza qilib yashab turgan uyini xuddi bir cho'lni o'rtasida turgan uyga aylantirib qo'yadi. Shu qadar ishontirishadi. Keyin aytadiki, sendan bizdan boshqa seni yeringni hech kim olmaydi deydi. Osi ham juda ham kamga oladi deydi. Shu uchun biz senga yaxshi pul beraylikda deydi. Shu yeringni bizga sotib ket deydi. Haligi sodda inson haligini gapiga ishonib uyini sotadi. Tasavvur qiling, 90 ming so'mlik yerni 30 ming so'mga sotib oladi. Noinsofligi 80 mingga ham emas, 85 mingga ham emas, 30 mingga sotib oladi. 3 karra narsani bir karra qilib olish. Haligi bechora ham aytadiki, "A, meni yerim tashlandiq ekan endi. 30 ming ham katta pul deydi, haligi rozi bo'ladi, ketadi." Vaholanki u eng tijorat qilsa pul keladigan joy bo'lgan ekan. Bir payt haligi yerni sotib olib deydi. 3ta sherik 10 qavatli uy quribdi. 10 qavatli uy. So'ngrasi qurilayotgan vaqtida sheriklardan biri bir ko'ray deb 10-chi qavatga chiqib, boshi aylanib falokat bilan yiqilib tushib o'libdi. 2ta sherik qoldi. Uni eshitgan 2-chi sherigi siqilib, xayol bilan yurib, o'zi mashin haydar ekan, xayolan u ham borib bir narsaga urilib, u ham avtohalokat bilan o'libdi. Endi 3-chisi qoldi.
Qarasa birinci ketdi, ikincisi avariyaga uchradi. Aytdi ki biz yerni dedi aldab oldik. Norizo qilib oldik. Endi o'lim navbati menga dedi. Qo'rqdi. Qurilishni shunda to'xtatdi da aytdi ki ustalarga xayr ketaveringlar, uy qurilish to'xtadi dedi. 6 oy haligini egasini izladi. 6 oy deganda izlab topdi va yig'lab aytdiki, "Do'stim, iltimos, biz seni aldovdik. Sen yering 30 ming emas, 90 minglik yer edi. Sen o'sha vaqtda 100 ming desang ham biz olardik, chunki seni yeringdan juda katta foyda bordi. Sani soddaligingdan foydalanib 30 mingga oldik" deb qo'liga yana 60 ming tutqazibdi. 90 ming deya. Haligi inson sodda ekanda, "Yo'q, men rozi bo'lib berdim-ku sizlarga. Bo'ldi endi nima bo'lsa" desa ham, "Yo'q" der ekan. "Iltimos, mana shu 60 mingni ol. Uchta sherik edik. Bittamiz baloga uchrab 10-chi etajdan tushib o'ldi. Ikkinchisi haligini o'ylab siqilib, mashinada avariya bo'ldi. Endi menga bir balo kelishidan qo'rqayapman. Shu uchun iltimos, mana bu 60 mingni olganda qalban bizdan rozi bo'lgin, haligi narsani biz xayriya qilib yuboraylik" dedi. Ustozimiz Muhammad Rotib an-Nabulusiy bo'lgan voqeani aytib beryaptilar. Ya'ni bir insonning haqqini u bilmasa-da yesak, Alloh bu dunyoda ham jazolaydi. Oxiratdagisini Allohning o'zi biladi endi. Savobimizni olib beradi. Boshqa iloji yo'q. O'tda pul bera olmaysiz. O'tda yer bera olmaysiz, rozi qilaydi. O'tda bitta narsa bor. Ajr, savob bo'ladi. Tasavvur qiling, hayotda oramizda qanchalar odamlar bor, haqqini yegan. Ular o'zi savobi bormiki, yo'qmiki, Alloh biladi. U savoblarni qiyomatda bersa, holat qanday bo'lar ekan? Ana shu uchun azizlar, bizga ba'zida maktublar keladi. Qora aka, sizni masjidingizga chiqadi. Tuppa tuzik, ko'rinishdan avliyoga o'xshaydi. Shu bugun soqollarini chiroyli qilib qo'yib olib, chiroyli yuradi-yu, lekin bizda uxlatib yuribdi bu. Alda yuribdi, pulimizni bermayapti. Uyidi, buyidi deb bizga maktublar keladi. Biz o'shani, o'sha juma o'qimaymiz. O'rni kelganda aytamiz deymiz. Kerak bo'lsa ba'zi ismigacha yozib beradi. Falonchi fistonchi deb yozib beradi. Chunki u odam biladi shu ko'kcha masjidga kelishini. Lekin biz o'sha vaqtda aytmaymiz, lekin bugun o'rni kelganligi uchun men aytib ketyapman azizlar. Buroni haqqidan qo'rqaylik. Garchandiki u bilmay qolayotgandir. Lekin bir so'm emas 10 so'm foyda qilayotgandek bo'lamiz, u 10 so'm, 100 so'm chiqib ketadi. Yoki boshimizga turli musibatlarni oilamizga tushishiga sabab bo'lib qoladi. Ana shu ma'noda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bu gaplari 10 asr oldin ham muhim bo'lgan, bugun 14 asr o'tib bizi zamonimizda ham muhim bo'ladi, bo'layapti. Bundan keyin ham muhimligini yo'qotmaydi. Chunki inson borki, bu narsalarga rujuv qo'yadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sizu bizga oldindan shuni bashorat berib ketdilar.